Boshqa kasb ham qilib ko'rdim bir. Nima ishlar qilgansiz? Yo, kasb qilibki, man unaqa haligi bir kasb qilib olmadim. Haligi rosa haligi bir ko'cha rivojlangan payti bo'lgan, ko'cha ko'cha deb, keyin to'ylarga borsa, san'atkorlar pulini olib qo'yardi yig'ishtirib. Biz pul bermasdik. Qanaqa qilib pul beraman? O'zimni og'zimdagi nonni berib qo'yamanmi? Men sizga olib keting, ko'chavoy aka debda. O'sha paytda berilmagan. Keyin zerikdim man ularga, haligi tepangizga keladida bir haligi pul ber deydi. Man sanlar bilan olishib yotamanmi dedimda, keyin bir og'aynim bilan men aytdim, biz savdogarlik qilib ko'rmaymiz, qilib ko'rmaymizmi dedim. Endi 1-2 so'm pul bor edi. Undan bundan ham oldimda, bir haligi nimaga, Xitoyga, Pampilov degan joy bor, o'sha yerga bir borib keldikda, hamma yoq bankrot bo'ldi. Sotolmadimda, qisqasi haligi og'aynim yaxshi bo'lib ketdi, u savdogar bo'lib ketdi. U haligi shopirlik qilib ham yurgan oldimda. U ham u yaxshi bo'lib ketdi. Man sotolmadim, o'zini narxiga sotdimda, qisqasi olib kelgansan. Haligi pullar joyiga qo'ydim, egasiga o'zim otam o'zim qilgan ishni qilaveray dedimda, yana qo'shig'imni aytib ketaverdim. Ichingizda bo'lmaganda u ish. Manda bo'lmaganda bir marta, ikki marta shu ishni qilib ko'rganman, boshqa u ishni qilmaganman man.